Savol, ikkita matrisa ko'paytirilgan va natijada shu matrisa hosil bo'lgan. Bu yerdan A plus B ning qiymatini topish so'ralgan. Buning uchun, demak, matrisani ko'paytirish xossasidan foydalanamiz. Demak, mana bu element mana 1 u 1. Ya'ni birinchi satr birinchi ustunni ko'paytirishdan hosil bo'lgan. Ya'ni bu mana 1 ga teng. Demak, mana birinchi satrdagi birinchi element minus 9 ko'paytiramiz mana 3 ga. Keyingisida a ni demak qo'shamiz, a ni ko'paytiramiz 4 ga va hosil bo'ladi mana 1 u 1 element 1 ga teng. Demak, keyingisida mana b qatnashgan satrdan foydalanamiz. Bu ikkinchi satr birinchi ustun. Ya'ni mana quyida 2 u 1. Ikkinchi satr birinchi ustun. Mana 2 u 1 5 ga teng. Demak minus 13 ko'paygan mana 3 mos elementlarni ko'paytiramiz, qo'shib b ko'paygan 4. Teng bo'ladi mana 5 ga. Demak, teng nimalarni tuzib oldik, endi hisoblaymiz. Minus 27 plus 4a teng 1 ga. Bu yerdan 4a teng 28 ga va a 7. Mana a ni topib oldik, keyingisidan b ni topamiz. Minus 39 plus 4b teng 5 ga. Bu yerdan 4b teng 44 ga va b'yimiz teng 11 ga. A plus b so'ralganda, demak, mana a ning qiymati 7, mana b ning qiymati 11. Demak, a plus b teng 7 plus 11 18. Javob 18.